Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tuman 3-sektori tashabbusi bilan bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etildi. Unga muqaddam sudlanib, jazoni o'tab qaytgan yoki muddatidan avval af etilgan, shuningdek, mehnatga layoqatli fuqarolar hamda ish bilan band bo'lmagan yoshlar taklif etildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Surxon vohasining Jarqo'rg'on tumanida tashkil etilgan mehnat yarmarkasida hududdagi korxona va tashkilotlar 480 ta bo'sh ish o'rni bilan qatnashdi. Unda jami 422 nafar mehnatga layoqatli shaxslar ishtirok etishdi. Tumanning eski qishloq mahallasida yashovchi Bahodir Haydarov jazo muddatini o'tab yaqinda ozodlikka chiqqan edi. Mehnat yarmarkasida qatnashgan ushbu fuqaro ham o'ziga munosib ish topganidan mamnun. Hozirgacha ishsiz edim. Jarqo'rg'on tumanida mehnat yarmarkasini eshitib keldim. Har xil ishlar bor ekan. Xalq ta'lim bo'limiga haydovchi bo'lib o'tayapman. 4 ta farzandim bor. Munosib bo'lsa shu ishga kirsam, hammasi yaxshi bo'lsa, shu bola chaqam boqishga, ruzg'orimni tebratishga harakat qilaman. Yarmarkaga kelgan yoshlar hamda mehnatga layoqatli aholi vakillari tegishli soha mutaxassislaridan fuqarolarning ish bilan ta'minlanishi va mehnat muhofazasiga oid amaldagi qonunchilikda nazarda tutilgan me'yorlar yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollarga batafsil javob olish imkoniyatiga ham ega bo'lishdi.